terlash kuchli bo'lgan tana a'zolarida bakteriyalar ko'payishni boshlaydi. Tananing yoqimsiz hidi esa nafaqat o'zingizni, balki atrofingizdagilarga ham noqulaylik keltirib chiqishiga sabab bo'ladi. Inson organizmida ikki turdagi ter bezlari mavjud. Birinchisi butun tanada joylashgan tashqi sekretsiya bezlari. İkincisi, o'smirlik davrida faollashuvchi, ya'ni tananing soch o'suvchi qismlarida joylashgan apokrin bezlari. Aynan apokrin bezlari yog'li moddalarni ishlab chiqarib, yoqimsiz hidni paydo qiladi. Shuningdek, achchiq taomlar, sarimsoq piyoz, kari va boshqa oziq-ovqatlar ham noxush hidga sabab bo'ladi. Biz bu muammodan qutulish yo'lini topdik. Ariflame kompaniyasining antipersipirant aktivela dezodoranti 48 soatgacha teringizni noxush hidlardan himoya qiladi va teringizni qora dog'lardan butkul xalos qiladi. Mahsulot Actibus texnologiyasi asosida yaratilgan va dermatologik tekshiruvdan o'tgan. Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar, sizlar bilan yana Kamina. Yuqoridagi ta'riflangan mahsulotning endi tashqi ko'rinishi, qo'llanish haqida gaplashamiz. Ekraningizda ko'rinib turgan bu mahsulot kompaniya tomonidan juda qulay ixcham dizaynda yaratilgan. Mahsulotning boshqa mahsulotlardan farqi shundaki, qora va oq kiyimlarda iz qoldirmasligi. Ko'zimiz tushgan bo'lishi kerak yoki o'zimizning boshimizdan o'tgan yaxshi natijasi, rezultati yaxshi antiperspirant dezodorant ishlatganimizda effekti zo'r, lekin kiyimlarimizda qandaydir terdan yoki reksonadan qolgan is dog'lar paydo bo'ladi. Bu antiperspirant dezodorantimiz esa xuddi shu muammoni bartaraf qiladi. Endi bu mahsulotimizning ustidagi yozuvlariga ko'z tashlaydigan bo'lsak va o'zimizning tilga tarjima qiladigan bo'lsak, faol Actibus innovatsion texnologiyasi yordamida 48 soatlik antiperspirant dezodorant ma'nosini bildiradi va bu yerda invisible degan yozuv tushirilgan, ya'ni bu mahsulotimiz terlash va hidlanish bilan kurashish jarayonida kiyimlarimizda terlashdan qoladigan sarg'ish dog'lar bilan ham kurashadi. Endi bu mahsulotimizning orqa tarafini o'g'ramiz va bu yerdagi yozuvlarga ham ko'z tashlaymiz. Mahsulot qayerga qo'llanish haqida qisqacha ma'lumot berilgan va mahsulot tarkibidagi juda ham foydali bo'lgan 20 ga yaqin ingredientlar nomlari qayd etilgan. Keyin bu yerda mahsulot og'irligi 50 mg, mahsulotimiz Rossiyada ishlab chiqarilgan va mahsulot kodi 33141 kodi ham yozilgan. Mana bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak, ekranda ham mana ko'rsatib qo'ydim. Mahsulot qopqog'i ochilgandan keyin ishlatish va saqlash qonun-qoidalariga rioya qilgan holda ishlatilsa, sizga 12 oy beminnat xizmat qilishi mumkin. Yaxshi natijalar asosida. Yana bu yerda yana bir emblema tushirilgan, mana ekranda ko'rsatildi. Xo'sh, bu emblemamiz naklenka, bu naklenka tagida yana naklenka bor, ya'ni bor degan ma'nosini bildiradi. Mana o'zingiz bunga guvoh bo'ldingiz. Original mahsulotda xuddi shunaqa naklenkalar yopishtirilgan bo'ladi. Xo'sh, bu yerda ham turli xil tillarda mahsulot haqida qisqacha ma'lumot berilgan. Nima uchun? Chunki Arglem kompaniyasi dunyo bo'ylab 70 ga yaqin davlatni o'z mahsulotlari bilan ta'minlab kelmoqda shu kungacha. Shuning uchun turli xil tillarda bu mahsulot haqida qisqacha ma'lumot berilgan. Qo'shimcha maslahat sifatida shuni eslatib o'tmoqchiman. Yaxshi natijaga erishish uchun uxlashdan oldin antiperspirant dezodorantlarni ishlatish kerak, chunki kechasi organizm dam oladi. Bu vaqtda odam kamroq terlaydi. Shuning uchun qo'llanilgan antiperspirant dezodorantlarimiz teriga juda ham yaxshi oson suriladi va samaradorligi oshadi. Yana bir maslahatim, siz eng zo'r mahsulotni ishlatganingiz bilan agar siz teringizga havo o'tkazmaydigan matodan kiyim kiyib yurgan bo'lsangiz, buning ham umuman foydasi yo'q. Chunki
Hava o'tkazmaydigan kiyim ostidagi terida bakteriyalar juda ham tez rivojlanadi, shuning uchun teridan g'alati badbo'y hid chiqishi mumkin. Keyin yana qo'shimcha ravishda shuni eslatib o'tmoqchiman. Alkogol, chesnok, qahva, piyoz mahsulotlari ham terimizdan badbo'y hid kelishining sababchisi bo'lishi mumkin. Shu qatorda qalampir ham terlatish xususiyatiga ega. Sizda xuddi shunday muammo bo'ladigan bo'lsa, original mahsulot ishlating va yegan mahsulotlaringizga ham e'tibor qarating. Hurmatli hamyurtim, sizga beradigan ma'lumotim shu edi. Agar sizga Reflame kompaniyasining mahsuloti kerak bo'lsa, quyidagi telefon raqamlariga murojaat qiling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Reflame kompaniyasining tabiiy mahsulotlaridan, qulay imkoniyatlaridan siz ham foydalaning.